Assalomu alaykum Oltin Davron kuzatuvchilari. Navbatdagi adresimiz Qo'qonda bo'ldi. To'liq ma'lumotni ukamlar o'zlari ham aytib beradilar. Bu joyimizga o'zimizni Namangan Chadakka qo'ygan pechatli darvozamiz bor edi. Juda chiroyli chiqqan. Shu pechatdan Xudo xolisa shu joyimizga ham chiroyli qilib qo'yib boramiz. Hozir ukamlardan adresni so'raymiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Yaxshimisiz. Charchamay turibsizmi? Tinchsiz? Adreslar bir to'liq tushuntirib bersangiz, klientlarimizga shu qiziq bo'lib qoladi. Adresimiz Furqat tumani. Aha. Katta qishloq. Qishloqqa kelib darvozani Xudo xolasa ular berishadi. Undan keyin yana bir gaplashamiz. Bizning nomerlarimizni qayerdan oldingiz? Nomingizni nimadan? Ijtimoiy tarmoqlardan oldik. Ijtimoiy tarmoqlarda. Haligi bola jiyaningiz bo'larlarmi kishi? Ukalar jiyanlarga bitta taroqli darvoza qo'yib beradi. Shuni ko'rib chaqirishdi. Albatta sifatini ko'rib chaqirishganda. Albatta. Ishlarini ko'rsak yana bir qurib bo'lgandan keyin yana bir alohida bir chiqish qilamiz. Ularga minnatdorchilik bildirgan holatda. Salomat bo'lasizlar, hammalarga omad. Oltin darvozaga salom deb qo'ying. Oltin darvozaga salom. Yashang uka. Shunaqa okalar bo'lsa, Xudo xolisa ishlar ham zo'r bo'ladi. Bo'ldi, yashang uka. Salomat o'yna. Gaplashamiz, sog' bo'ling.